savol tug'iladi. Nima uchun zakot Ramazonda eslanadi? Boshqa vaqtda zakot farz emasmi? Zakotning shartida havl bo'lish kerak. Havl 1 yil. Deylik bir inson dekabrda pul yig'ish boshladi. Keyingi dekabrda, yilning dekabrda zakot farz bo'ladi. Lekin dekabrda har doim Ramazon bo'lmaydi-ku. Nima uchun Ramazonda zakot zikr qilinadi desa, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarida Ramazonning boshqa oylardan farqli jihatlardan bittasi, bitta naflga bitta farzni Alloh savobini beradi. 2 rakat nafl namoz o'qing, Alloh 2 rakat farz savobini beradi. Oddiy infoq qiling, Alloh taolo sizga farz infoqni savobini beradi. Bitta farz amalni qilsa dedilar Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam 70 ta farz amalni qilganni savobini beradi. Robbi mana shunday mehribonlik zot. Qarang, gunoh qilsak Alloh taolo farishtalar yozgani bilan tavba qilsak o'chirar ekan. Tavba qilaylik. Mana noyoy amolimizda yozilgan narsani Alloh o'chirib yuboradi. Lekin savobni niyat qilib amalga oshira olmasak ham Alloh savob yozadi. Mehribonligi shu. Niyat qildingiz bir insonga yaxshilik qilmoqchisiz, qila olmadingiz. Hajga bormoqchisiz, bora olmadingiz. Alloh taolo savobini berar ekan. Bandam hech bo'lmasa yaxshi niyat qildi-kudir ekan. Lekin gunohni niyat qilsangiz ham yozmaydi. Gunoh qilsangiz ham imkoniyatingiz bor uni tavba qilib o'chirish kerak. Xuddi shunday, hozir Ramazon Allohning mehribonligi bilan bir farzni evaziga 70 farzning savobini Alloh taolo beraman deb turibdi. Shu uchun musulmonlar Ramazonda zakot berishlikka odatlangan. Chunki bitta farz zakot bilan 70 ta farzni savobini olish maqsadida. Imom Abu Hamid G'azzoliy rahimahulloh aytadilarki, badanning shukri bor, molning shukri bor. Badanning shukri ibodat. Mana namoz o'qiymiz, demak bu badanni bergan, jismni bergan Robbimizga shukrimiz bo'ladi. Taom yeb bo'lganimizdan keyin qo'limizni ochib alhamdulillahillazi at'amana va saqana va ja'alana minal muslimin deb duo qilamiz. Demak bu taomni shukri. Endi mol, dunyo infoq qilishda, ya'ni sizga bergan Alloh taoloning boyligining mukofoti, boylikning evazi, boylikning shukri nimada desa, undan haqdor bo'lgan insonlarga chiqarish. Zakot. Unutmang azizlar. Men topdim demang hech qachon. Alloh taolo sizni aqlingizni olib qo'ysin, ikkari ikkini bilmaysiz. To'g'rimi? Alloh siz bizni aqlimiz zo'r bo'lsin, bitta kasal bo'lib paralej qilib qo'ysin. Alloh asrasin, chiqib ishlay olamizmi? Pulimizni 1 so'm, 2 so'm qila olamizmi? Yo'q. Demak, biz tijorat qilishimizga Allohning ilmini berishi, jismimizni sog'lom qilishi biling, uni ortidan kelayotgan dunyo ham Allohniki. Biz faqat uni harakat qilib topdik xolos. Ba'zilar aytadi, "Men o'zim topganman, o'zim bilaman" deydi. Mayli, uniki o'zi biladi. Lekin zakot chiqarayotgan vaqtda hech qachon bu bol meniki aslida demasin. U Allohniki. Alloh bermasa gado edik. Alloh beribdi, boy qilib qo'yibmiz. Balki aytsinki, Alloh taolo menga dunyoni berib sinayatibdi. Buni ertaga hisob kitobi bor. Robbim so'raydi bandan, Ahmadga bermagan dunyoni senga berdim. Mahmudga bermagan dunyoni senga berdim. Maqsad nima edi? Maqtanish emas, balki sen ko'proq infoq ehson qilgin deb Alloh hisob qiladi deb boy inson kamtar bo'lishga harakat qilish kerak. Boy inson zakotini berib maza qilish kerak. Ana shundagina u haqiqiy Alloh taoloning shukrona qilgan bandasiga aylanadi.